小分队一定完成它，小分队一定完成它。怪物遇到难题，我们会赶去帮忙。小分队一定完成它，小分队一定完成它。怪物数学小分队，怪物数学小分队。超级聪明，超级厉害，超级神奇的怪物数学小分队。Olaydı yetkizmiş. Halt iskensen govu. Katekçilerine bek igiztizi ütüpsen. He, şundak Markes. Ben 10 katakçını dastlab munar tizdim. Qaltisqo Markes. Mana sen ma igiz munar asıl qilding. O qaltis. Chiqiriq ekran hamisha govuni qo'rqitib yutadi. Chiqiriq ekran? O, Muslaviyadagi ma'lum bir joyda bir g'alati maxluq yordamga muhtoj ekan. Nada g'alati maxluq bizning yordamimizga muhtoj bo'lsa, G'alati maxluq matematikada ishlar paydo bo'ldi. Bu Tofi razvedchi g'alati maxluq ekan. Tejismo Tofi. Yaxshimizlar g'alati maxluq matematik atadiklar. Men sizlarning yordamingizga bek muhtoj. Aslida men bugun yumshoq olmatamlik pralnikni barliq qo'shnilarga bermoqchi edim. Men yumshoq olmatamlik pralnikni yeyishni bek yaxshi ko'raman. Yumshoq olmatamlik pralnik, maxluqlarning umroq pralniki. Shundaq, biroq men 100 tal pralnikni avatmoqchi edim. Masala shuki, men 100 gacha sanashni bilmayman. Men faqat 10 gacha sanashni bilaman. 100 gacha sanash? Qanmaqa qotishgan e'lon bek olindi ekan. Biz jang e'lon qilishni yaxshi ko'ramiz. G'alati maxluq matematik atritiliklar hozirli yo'lga chiqadi. Sal turib ko'rishaylik amsam. Biz Tofi razvedchi g'alati maxluqiga 100 gacha sanashga yordam qilamiz. Biz g'alati maxluq matematik uqumini payini hal qila olamiz. G'alati maxluq matematik uqumi har qanday masalani hal qila oladi. Albatta, chunki g'alati maxluq matematik uqumi hamma yerda mavjud. Hey, sizning g'alati maxluq matematik atritiga qo'shilib birlikda vazifa o'rindig'ingiz bormi? Sepimizga qo'shilinglar, sepimizga qo'shilinglar. Sepimizga qo'shilishni xohlamsiz, bek yaxshi bo'ldi. Avval biz matematika maxfiy askartma so'ziga muhtoj. U bizning vazifani o'rganishimizga yordam beradi. Vay, g'alati maxluq keldi. Bugungi g'alati maxluq matematika askartma so'zi bo'lsa, 10 necha? Kelar qatim raqamlik maxluqni ko'rganingizda uning vaqirga ovozini anglasangiz, biz bilan birlikda g'alati maxluq matematika maxfiy ko'rsatma so'zini tanglading. Birlikda matematikaning qiziqarli sirlarini ochaylik. 10 necha? Hozir emas-ku bu. Kelar qatim raqamlik maxluqni ko'rganingda anlatmasam bo'ladi. Kechirgin Lili. Men bak hayajonlanib ketgan o'xshayman. G'alati maxluq matematik atritiliklar. Biz Tofi razvedchi g'alati maxluqning 100 gacha sanashiga yordam qilaylik. Yaxshimisiz Tofi razvedchi g'alati maxluq, biz sizga yordam qilg'ili keldik. Bek yaxshi bo'ldi. Oh, yumshoq olma tamlik pranik. Ashkuzdan, bu praniklarni yesanglar bo'lmaydi. Bu Tofi razvedchi g'alati maxluqiga yordamlashib qo'shnilarga bergili keldi. Biroq men praniklarni berishga amalsiz, chunki men sanashni bilmayman. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 to'g'ri emas. Qorg'ani men menga 100 gacha sanay olmaydigan o'xshayman. Biz sanay olishimiz mumkin. Shundaqmi go'vo? Albatta. 1 2 3 4 5 43. To'g'ri emas. To'xtanglar. 26. 19. Bundoq sansanlar qat'iy bo'lmaydi. Balkim 100 gacha sanaydigan texnik yaxshi amal bo'lishi mumkin. Biz qanday qilsak bo'lar? Sizlar raqamlik maxluqni ko'rdinglarmi? Bu bizning g'alati maxluq matematika maxfiy askartma so'zini aytishimiz kerakligini bildirdi. 10 necha? Ko'pchilik tayyorlig'inglar bitdimi? Biz birlikda deylik. Men 3 ga sanayman. 1 2 3 10 necha? Ko'rdinglarmi? Biz buni qila oldik. G'alati maxluq matematik uqumlar ko'rsatkish keldi. Ashpaz g'alati maxluq 100 tal tuxumga ehtiyojli. Chunki u cho'ng bir tort yasmoqchi. Tort yasashdan ilgari tuxumlarni sanaydigan yaxshi amal bor. Birdan 100 gacha sanash uchun u bir aplicharni bildi. U 10 sonni bir guruh qilib oldi. Shunda qilsa sanash suratini tezlatkili bo'ladi. Qaranglar, har bir qapda 10 taldan tuxum bor. Shunga sanamoqqa bir qadar qulay. Bir qap tuxum 10 tal.
2 qap tuxum 20 tal, 3 qap tuxum 30 tal, 4 qap tuxum 40 tal, 5 qap tuxum 50 tal, 6 qap tuxum 60 tal, 7 qap tuxum 70 tal, 8 qap tuxum 80 tal, 9 qap tuxum 90 tal, 10 qap tuxum 100 tal. Onni bir grup qilib sanash oson, ham qiziqarliqkan. 100 ga sanab bo'ldik, vazifa tamomlandi. Vah, balki bundaq jiq tuxumdan yasalgan tortmu cho'qim bek cho'ng bo'ladi. Xayr xo'sh. Vah, bu bizga bek cho'ng yardım bo'ldi. Biz hozir onni bir guruhlab sanash usulidan foydalanib 100gacha sanashning apchil usulini bilib oldik. Onni bir guruh qilib sanashmi matematik bilim bo'lgandikin. Biz birlikda g'alati mavzuq matematik o'qimini ishlataylik. Bo'ladi matematik atritikilar. Biz oldi bilan yumshoq qilib tamlik paranikni onni bir guruh qilib olaylik. Ha, men sanay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To'g'ri. Har bir qopqa 10 tal yumshoq olma tamlik paranik solgan. Pek yaxshi bo'ldi. Biroq biz 100 tal paranik sanashimiz kerak, 10 emas. Men bilaman-ku, matematik ko'rsatish ekranda ko'rsatgan usul esingdimi? Agar bizlar onni bir guruh qilib olsak 100 ga sanay olamiz emasmi? 10ni bir guruh qilib qanday sanaymiz? Sizlar chuchu matematik atritikilar, biz ko'rsatish ekranini chaqirib yana bir qitim 100 ga sanash usulini ko'rsatib qo'ysinmi? Bo'ladi, taklif qilaylik. Bo'ldi, amsa biz onni bir guruh qilib sanashni boshlaylik. Birinchi guruhdagidan sanash intayin oson. 10, 10, 20, Matematik atritikilar biz davomli onni bir guruh qilib sanaylik. 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90, 100. Eng oxirgisi 100. Biz g'alaba qildik matematik atritikilar. Biz 10 sonni bir guruh qilib 100 ga sanab bo'ldik. G'alati maqtuq matematik atritikilar. Sizlarga ko'p rahmat. Men endi yumshoq olma tamlik paranikimni qo'shillarga bera oladigan bo'ldim. Sizlar menga yordam qilamsizlar? Albatta, to'y razvedkichi g'alati maxluq. Sizga yordam berishni xohlaymiz. Ötünüp qalay. Men bu pechindan yesam bo'lamdi. Xush bo'lib qalay. Hech bo'lmasa bir tal bo'lsin bo'ladi. Bo'ladi. Biz hammamiz birdan yeylik. Biroq faqat bir talchimi? Bek yaxshi bo'ldi. Senmi bir negin arvi g'alati maxluq. Tabaq yeyishdagi adab qoidalarini unutib qoldinglarmi? Demakchi, texnik yuqori ovozda. Biz olma tamlik pechilarni belgilab boraylik. Vazifamizni tugatib bo'ldik matematik atritikilar. Biz olma tamlik paraniklarning hamma qo'shlarni uyga olib borib berdik. Yana bir qancha qap paraniklar eshib qopti. Men bu 100 tal paranikning hammani Muslaviyadagi kishilarga tarqatib berishim kerakdi. Yana qanchalik paranik eshib qopti? Men bilmayman. Men sanashni bilaman. Faqat 10 ni bir guruh qilib sanasaqli bo'ldi. Matematik atritikilar men bilan birlikda sanala. 10, 20, 30, 40, yana 40 tal yumshoq olma tamlik paranik eshib qopti. Max, bundoq sansak ancha to'g'ri bo'lmasmi ekan? Biz bu qapdan bir qancha paraniklarni ilib yevatgan. Qapni onni bir guruh qilib sansak bo'lmaydi. Undaqda amisi biz qanday sanaymiz? Men ovozni angladim. Sizlar raqamlik maqtuqni ko'rdinglarmi? Undaqda biz yana bir qatim g'alati maqtuq matematik askarchi so'zini to'g'laylik. 10 necha? Men 3 ga sanayman. Tayyorlig'inglar bitdimi? 1, 2, 3. 10 necha? Ko'rdinglarmi? Biz buni qila oldik. G'alati maqtuq matematik o'qimlar ko'rsatish keldi. Ashpaz g'alati maxluq yana tort yasamoqchi. Hozir qancha tal tuxum bor? U yana bir qatim 10 ni bir guruh qilib sanaydigan bo'ldi. Har qapda 10 tal tuxum bor. 10, 20, 30 tal tuxum. Eng oxirgi bir qapni qanday sanash kerak? Ichida 10 tal tuxum yo'q. Shunga ayrim sanashimiz kerak. 1, 2, 3, 4, 5. Qozonda 30 tal tuxum bor. Bu yerda 5 tal tuxum bor. 30 ga 5 ni qo'shsak jami 35 bo'ladi. 35 tuxumni pishirilgan tortmi cho'qim cho'ng bo'ladi. Xayr xo'sh, tort yasaydigan vaqt bo'ldi.
Rahmet sana matematik ko'rsatish ekrani. Biz onu bir guruh qilib sanashga nisbatan texnik ko'p bilimga ega bo'ldik. Shundaq. Agar bir guruhdagi narsalar aniq yetmay qolsa, masalan, bu qapti bilan aniq to'shmadi. Shunga biz ayrim sanishimiz kerak. Matematik atritidikilar bizga sanish beringlar. Bu bir qancha qaplarni 10 guruh qilib sanash usulini sanaylar. Tayyorlig'inglar bitdimi? 10, 20, 30. Nayt yaxshi. Ondan biz eshib qolgan praniklarni ayrim sanayli. Tayyorlig'inglar bitdimi? 1, 2, 3, 4, 5, 30ga 5 ni qo'shsak, to'g'ri javob berdinglar, 35 bo'ladi. Jami 35 tal yumshoq olma ta'mlik pranik eshib qopti. Matematik atritidikilar rahmat sizlarga. Haqiqatan qiziqarli. Yana 35 tal paranik eshib qopti. Men bularni qanday bir taraf qilsam bo'la? Men hamma qo'shunlarga paraniklarni tarqitib bo'ldim. To'g'ri razvedkichi g'alati maxluq. Biz praniklarni bir taraf qilib o'tishingizga yordam qilamiz. To'g'ri. Bizni nahayt qaltis amallar bor. Biz ularni bir taraf qilib o'talaymiz. Shundaqmi? Men sizlarning qanday amal o'ylayotganinglarni topolmadim. U bo'lsa hammani yavitish. Men allaburun faraz qilib bo'lgan. Yaxshi qildinglar g'alati maxluq matematika atritikilar. Biz Tofi razvedchi g'alati maxluqiga yordam qilib praniklarni taqtishib berdik. Biz onun nechiga munosabatli bilimlarni o'rgandik. Shung biz g'alaba qildik. Shung albatta biz maxluqlarning usuli orqali olqish ortayli. Amasa 3 sanayman. 1, 2, 3. Oy! Biz matematika bilimlarini g'alabaga keltirdik.